o'simliklarda fotosintezning qorong'ulik bosqichi amalga oshishi uchun ya'ni kelvin sikli normal holatga kechishi uchun unga mana bunday oqsil juda zarur bu oqsilning nomi Rubisco, ya'ni biz bilgan ferment ribuloza bifosfat karboksilaza oksigenaza fermenti bu ferment kelvin siklini me'yorda amalga oshishini ta'minlaydi buning uchun bu joyda mana shu ferment tashqaridan keluvchi karbonat angidrit molekulalarini boshqa joydan keluvchi rebuloza bi fosfat moddalari bilan ta'sirlashtiradi natijada ular o'zaro ta'sirlashib mana bu joyda 3 fosfoglitserat fosfoglitserat moddasini hosil qilishga hosil qilishga javobgar bo'ladi demak 3 fosfoglitserat moddasi hosil bo'lishi kerak albatta bu joyda bitta karbonat angidrid va bitta rebloza rebuloza bifosfat moddalari o'zaro ta'sirlashsa ikkita uch fosfogliterali moddalari hosil bo'lishi kerak agar bu joyda 3 ta karbonat angidrid va 3 ta rebuloza bifosfat moddalari ta'sirlashsa endi bu joyda ikkita emas 6 ta mana bunday fosfoglitserat moddasi hosil bo'lishi kerak mana shu fosfoglitserat moddalarini o'zgarishidan keyin oltita fosfogliteraldigid moddalari hosil bo'ladi mana shu oltita fosfogliteraldigid moddalari albatta ularning ikkinchi nomi gliteraldigi uch fosfat mana shu moddalarni bittasi bu joyga ajralib chiqib uglevod hosil bo'lishiga sarflanadi masalan bu uglevod glyukoza bo'lishi mumkin qolgan beshta fosfogliteraldigid moddalari esa yana rebuloza bifasfat moddalari hosil bo'lishiga sarflanadi natijada yana mana shu modda hosil bo'ladi yana tashqaridan karbonat angitrit keladi ular o'zaro ta'sirlashib yana mana shunday jarayonni amalga oshirib turaveradi e'tibor bergan bo'lsangiz bu joyda rebuloza bifasfat karboksiaza okgna fermenti faqatgina karboksilazalik vazifasini bajaryapti mana shu vazifani bajargandagina bu joyda kelvin sikli normal holatda me'yoriy holatda kechadi sababi bu joyda bu ferment faqatgina karbonat angidritni to'plab beradi lekin bu joyda ya'ni muhitda karbonat angidriddan tashqari kislorod ham ko'p bo'lishi mumkin kislorod ko'p bo'ladigan bo'lsa bu ferment endi oksig fermentini amalga oshiradi natijada endi u karbonat angitritni o'rniga kislorodni to'play boshlaydi agar mana shu joyda kislorod to'planadigan bo'lsa endi ribloza bifosfat moddasi bilan kislorod o'zaro ta'sirlashadi ular reaksiyaga kirishi natijasida endi 6 ta emas 5 ta fosfogliterat moddasi hosil bo'ladi va shu joyda yana 5 ta fosfoglikolat moddasi ham hosil bo'ladi Fosfoglikolat. bu modda deyarli chiqindi modda desak ham bo'ladi albatta uni qayta ishlab yana fosfoglitserat olishimiz mumkin biz buni ko'rib chiqqanmiz demak mana shu joyda 5 ta fosfoglitserat moddasi hosil bo'ladi 5 ta shunday moddadan endi 5 ta fosfogliteraldigid moddasi hosil bo'ladi endi bu joyda 5 ta shunday modda bo'lgandan keyin ularning bittasi alohida ajralib chiqib uglevod hosil qila olmaydi mana shu 5 ta moddaning hammasi yana reblofosfat moddasini hosil qilishga sarflanadi ko'rib <görup> turibsizki bu joyda fotorespiratsiya amalga oshganda yangi modda hosil bo'lmayapti o'simlik uchun kerak bo'ladigan uglevod sintezlanmayapti shuning uchun ham fotorespiratsiya o'simlik uchun xuddi chiqindidek xuddi bir shunchaki um, sarf xarajatni o'zidek ahamiyatga ega hech qanday bir foyda yo'q bu jarayondan shuning uchun ham o'simlik bu jarayonni oldini olishga harakat qiladi bu jarayon kechmasligi uchun birinchi navbatda muhitda kislorod kam bo'lishi kerak agar kislorod ko'p bo'ladigan bo'lsa o'simlik endi o'zi alohida bir tuzilmalarga ega bo'ladiki ular faqatgina karbonat angidritga ega bo'la oladi qanday qilib keling buning uchun birinchi navbatda o'simlik bargini tasvirlab olamiz o'simlik bargini chizib olamiz albatta ko'z oldimizga keltirish ki uchun bu ancha katta foyda beradi mana bunday qilib o'simlik bargini chizib oladigan bo'lsak mana bunday qilib turib mana bu o'simlik bargi mana shu bargni agar mikroskopda ko'radigan bo'lsak unda yuzasida albatta mana bunday teshikchalar borligini ya'ni poralar borligini ko'rishimiz mumkin mana shu poralarning har biri bittasini ko'rsatadigan bo'lsam mana shu teshikchalar poralarning har biri barg og'izchalari deyiladi bitta teshikcha bitta barg og'izchasi bu barg og'izchalarning tuzilishini yaqinlashtirib ko'radigan bo'lsak u quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi masalan mana bunday qilib barkni chizib oladigan bo'lsak albatta barkning ko'ndalang kesimini tasvirlayapman mana shunday barkni chizib oladigan bo'lsak ko'ndalang kesimini bu teshikchalarning ko'rinishi mana bunday bo'ladi bu joyda ham barkning ustida ham ostida ham barg og'izchalar mavjud bo'ladi demak mana shu barg og'izchasi bu barg og'izchasi vaziyatga qarab ochilishi mumkin yopilishi ham mumkin mana shu barg og'izchalari orqali bargning ichiga ya'ni mana bu joyda barg ichida hujayralar bo'ladi aynan fotosintezni amalga oshiruvchi hujayralar bu hujayralar mezofil hujayralari mana shu mezofil hujayralarda fotosintez amalga oshiriladi ular o'rtasida bo'shliqlar bo'ladi mana shu bo'shliqlarga barg og'izchalari orqali havo kirib turadi havoda bilamiz karbonat angidrit ham bo'ladi kislorod ham bo'ladi va azot kabi moddalar ham bo'ladi turli xil moddalar ular mana shu barg og'izchalari orqali bargni ichiga kiradi natijada mana shu mezofil hujayralariga karbonat angidrit yetkazib beriladi natijada karbonat angidrit yetkazilgandan keyin bu mezofil hujayralarida fotosintez amalga oshib turadi aynan kelvin sikli albatta bu joyda karbonat angitrit bilan bir qatorda kislorod ham yetib keladi bu mezofil hujayralariga natijada bu mezofil hujayralarida mavjud bo'lgan rubisko fermenti kislorodni ham to'plab fotorespiratsiyani amalga oshirib yuborishi mumkin lekin shunday o'simliklar borki ularni mana shu mezofil hujayralarni oldida alohida bir boshqa hujayralar bor bu hujayralar mana bunday ko'rinishga ega bo'lib ular g'ilofli hujayralar ham deyiladi ular mezofil <myselfil> hujayralariga yopishgan holatda bo'ladi va ularga to'g'ridan to'g'ri mana bu havo yetib kela olmaydi aynan karbonat angitrit ham kislorod ham to'g'ridan to'g'ri mana shu hujayralarga kela olmaydi keling birinchi yozib olaman demak mana bu sariq rangli mana bu hujayralarning har biri bular mezofil hujayralari mana bu rangdagi hujayralar esa g'ilofli hujayralar lfi hujayralar mana shunday tuzilmaga ega bo'lgan o'simliklar esa s tor o'simliklar deyiladi shunday tuzilmalar bilan amalga oshuvchi fotosintez esa s tor fotosintez deyiladi s tor fotosintez nega aynan s tor ekanligini hozir tushunib olamiz endi mana shu joyda qanday jarayon amalga oshishini ko'rib chiqamiz aynan fotosintezda qanday jarayonlar amalga oshishini demak mana shu joyda mezofil hujayralariga karbonat angitrit keladi karbonat angitrit keladi endi bu joyda karbonat angitrit biz yuqorida ko'rgan rubisko fermenti yordamida emas balki boshqa modda yordamida fiksatsiyalanadi ya'ni to'planadi va shu bilan bir qatorda u ribuloza bifosfat moddasi bilan emas balki boshqa modda fosfoyenol piruvat moddasi bilan ta'sirlashadi keling uning nomini to'liq yozib olaman demak bu moddaning to'liq nomi fosfoyenol piruvat demak mana shunday modda bu moddada uglerod uchta e'tibor bergan bo'lsangiz ribuloza bifosfatda uglerodlar beshta edi mana bu fosfoenol pirovatda esa ular uchta demak mana shu modda bilan karbonat angidrid o'zaro ta'sirlashadi ular o'zaro ta'sirlashib boshqa moddani hosil qiladi endi bu joyda uglerod to'rtta bo'ladi bu moddada ya'ni asosiy zanjirda va mana shu moddaning nomi oksalo ad tsetat moddasi hosil bo'ladi yodingizda bo'lsa krebs siklida mana shu modda jarayonlarni boshlab berar edi juda ham qiziq holat aynan krebs siklidagi mahsulot mana shu joyda ham hosil bo'lyapti lekin bu modda hozir boshqa bir o'zgarishga uchraydi qanday o'zgarish hozir buni ko'rishdan oldin birinchi biz fermentga to'xtalib qo'yamiz ya'ni mana shu ferment bu joyda karbonat angidrit va fosfoenol pirovatning birlashishini ta'minlovchi ferment bu bu modda fosfoyenol piruvat karboksilaza demak mana shu ferment bu ikki moddaning o'zaro ta'sirlashib aksala asetat moddasi hosil bo'lishini ta'minlab beradi va mana shu modda faqatgina faqatgina karbonat angidritni yig'ib beradi faqat karbonat angidritni yig'adi demak u kislorod bilan ta'sirlasha olmaydi natijada mana shu joyda bu modda faqatgina karbonat angidrid bilan ta'sirlashga majbur bo'ladi natijada oksala asetat moddasi hosil bo'ladi xo'sh keyin bu modda qanday o'zgarishga uchraydi demak oksala asetat moddasi hosil bo'ldi mana shu modda endi boshqa o'zgarishga uchraydi u endi malat yoki aspartat moddasiga o'zgaradi aspartat bu moddalar ham malat ham aspartat ham to'rtta uglerodga ega bo'lgan moddalar bu joyda yo u yo bu hosil bo'ladi ikkala modda birdan hosil bo'lmaydi yo faqat malat yoki faqat aspartat hosil bo'ladi ba'zi bir manbalarda shunchaki malat deb ketilgan demak malat moddasi hosil bo'ladi keyinchi endi mana shu malat moddasi o'zgarishga uchraydi uning tarkibidan karbonat angidrid chiqib ketadi va yana fosfoyenol piruvat moddasi hosil bo'ladi natijada yana jarayon amalga oshib ketaveradi yana fosfoenol pirovat karbonat angidrid bilan ta'sirlashib aksolatitatni hosil qiladi u yana malatga yoki aspartatga o'zgaradi u yana mana shunday fosforenol pirovati hosil qilib turaveradi natijada jarayon sikl ko'rinishda ya'ni halqali tarzda doimiy ravishda amalga oshib turaveradi endi menimcha shu, tushunib olgan bo'lsangiz kerak nega bu jarayon C4 fotosintez deyilyapti bunga sabab mana bu joyda karbonat angidrid va fosfenol pirovatning uglerodlari birlashtirilgandagi eng birinchi mahsulot bu aksala asetat uning tarkibida 4 ta uglerod bor shuning uchun ham bu jarayon C4 fotosintez deyilyapti biz oldin ko'rgan normal kelvin siklida hosil bo'ladigan mana bu jarayon esa e'tibor beradigan bo'lsak birinchi navbatda uchta ugleroddan tashkil topgan moddani hosil qiladi mana shu uchta uglerodli modda birinchi bo'lib hosil bo'lganligi uchun ham bu fotosintezning turi s uch fotosintez deyiladi c uch fotosintez demak mana bunday tuzilmaga ega bo'lgan o'simliklarda esa s to'rt fotosintez amalga oshadi va shunday o'simliklar s to'rt o'simliklar deyiladi siz hayron bo'lgan bo'lishingiz mumkin xo'sh bu joyda uglevod hali hosil bo'lmadiku endi bu qanday hosil bo'ladi qanday qilib o'simlik o'ziga kerakli bo'lgan uglevodni oladi to'g'ri bu joyda jarayon shu bilan to'xtab qolmaydi shu joyda karbonat angitritgacha e bo'lgan jarayonlarning hammasi mezofilda amalga oshyapti aynan mana bu joydagi mezofil hujayralarda shu joyda fosfoyenol piruvat moddasi bilan karbonat angitrit ta'sirlashib keyin jarayon davomida malatni hosil qilyapti keling buni yaxshisi alohida qilib chizib ko'rsataman ya'ni katta qilib hozir mezofil hujayrasini chizib olamiz mana bunday qilib mezofil hujayralarini chizib olamiz demak mana shu mezofil hujayrasi unga to'g'ridan to'g'ri havo ta'sir qilyapti ya'ni karbonat angitrit ham kislorod ham ta'sir qilyapti bu joyda posfaenol piruvat karboksilaza fermenti bor mana shu ferment faqatgina karbonat angidrit bilan ta'sirlashadi to'g'rirog'i bu modda faqatgina karbonat angidritni yig'ib posfaenol piruvat bilan ta'sirlashtiradi natijada jarayon davomida malat hosil bo'ladi endi bu hosil bo'lgan malat moddasi mana bu joyda hozir mana bu joyni o'chirib olsam mana bu joyda mezofil va mana bu uning yonida turgan g'ilofli hujayra o'rtasidagi plazma desma orqali o'tadi mana shu malat moddasi plazma desma orqali bir hujayradan ikkinchisiga o'tadi shu joyda u karbonat angidridga va yana fosfoyenol piruvat moddasiga parchalanadi bu hosil bo'lgan fosfoenol piruvat endi yana plazma desma orqali mana bu mezofil hujayrasiga qaytadi yana u siklga kirishadi yana malat hosil bo'ladi natijada mana shu joyda faqatgina karbonat angitrit to'planib qoladi e'tibor bering bu g'ilofli hujayrada keling yozib qo'yaman g'ilofli hujayrada faqatgina karbonat angitritli muhit hosil bo'lyapti bu joyga kislorod kira olmayapti sababi bu hujayra to'g'ridan to'g'ri havo bilan ta'sirlashayotgani yo'q havo faqatgina mana bu joydagi mezofil hujayrasiga ta'sir qilyapti shu joyda malat hosil bo'lib u mana bu g'ilofli hujayraga o'tib mana shu joyda karbonat angidridni to'plab beryapti endi mana shu g'ilofli hujayrada normal kelvin sikli amalga oshadi bu joyda endi rubisko fermenti rubisko fermenti karbonat angidridni to'playdi ya'ni yig'adi va u ribuloza bifosfat moddasi bilan ta'sirlashib keling mana bu joyga ajratib qo'yaman demak ribuloza bifosfat bilan karbonat angidrid ta'sirlashib ana endi bu joyda o'simlik uchun kerakli bo'lgan shakar hosil bo'ladi demak mana shu bilan normal kelvin sikli amalga oshyapti mana shu jarayonlarning umumiy yig'indisi esa s to'rt fotosintez fotosintez demak o'simliklar mana shunday alohida tuzilmalarga ega bo'lib ular tarkibida mana shunday o'ziga xos hujayralar bo'lganligi uchun ham ular normal holatni saqlab qolyapti ya'ni ular o'zi uchun kerak bo'lgan normal kelvin siklini amalga oshiryapti ular fotorespiratsiyaga yo'l qo'ymayapti mana shu tarzda ular hayotini saqlab qolib o'ziga kerakli bo'lgan shakar moddasini sintezlab olyapti demak yana bolib, Tortde, Ulard, jarayon, bir qaytarib olamiz o'simliklarda mana shunday hujayralar bo'lib ulardagi fotosintezda dastlabki bosqichda to'rtta uglerodli modda hosil bo'lganligi uchun ham ular c to'rt o'simliklar deyilyapti va ulardagi jarayon c to'rt fotosintez deyilyapti ba'zi bir o'simliklar borki ularda kelvin siklida birinchi bosqichda uchta uglerodli modda hosil bo'ladi shuning uchun ham bu o'simliklar c uch o'simliklari deyiladi ulardagi fotosintez esa s uch fotosintez deyiladi